Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz texnologiya va dizayn fanidan mavzu. Birikmasiz egri chiziq shaklidagi buyumlarni tayyorlash texnologiyasi. Kun shiori: Hunarli kishi xor bo'lmas, do'st dushmanga zor bo'lmas. Rahmat donish. Mavzuni takrorlash yuzasidan ozgina o'ylasizlar top o'yinini o'ylab qolamiz. Yasaladigan buyumni xomaki chizmasi nima deb ataladi? Bu eskiz. Qo'l asbobini yog'och tutqich qismi. Bu dasta. Amaliy ish. Amaliy ishimizning mavzusi birikmasiz egri chiziq shaklidagi buyumlar tayyorlash texnologiyasi asosida biron bir buyumni yasashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda bizga yasaladigan buyumlar tavsiya qilingan. Kerakli jihozlar: millimetrli chizg'ich, qalam, likala, sirkul, har xil naqsh andazalari kerak bo'ladi. Duradgorlik arrasi, lobzik arrasi, randa, jilbir qog'ozi, egov turlari va boshqalar. Ishni bajarish tartibi: birikmasiz egri chiziq shaklidagi buyumlarni tayyorlash texnologik xartasi tuzib olinadi. O'lchamlari bilan tanishamiz. Kerakli asbob-uskunalarni tanlab olamiz. Yasaladigan buyum uchun yog'och tanlaymiz. Ya'ni fanera bo'ladi bugungi darsimizda. Zakotovka uchun mos bo'lgan arrani tanlaymiz. Bu esa lobzik arrasi bo'ladi. Birikmasiz egri chiziq shaklidagi buyumlarni yasash texnologiyasi asosida asboblarni to'g'ri foydalanish qoidalariga amal qilgan holda ishni bajaramiz. Birikmasiz egri chiziq shaklidagi buyumlarni tayyorlash texnologiyasi asosida albatta buyumlarni yasab, uni pardozlaymiz va mashg'ulot yuzasidan topsiq. Bu yerda faner va yog'ochni o'yish, kesish asboblari skanerlardan foydalangan holda birikmasiz egri chiziq shaklidagi demak buyumlarni tayyorlaymiz. Bular turli xil naqshlar bo'lishi mumkin. Rasm qo'yadigan ramka, deraza va eshiklarni arklari shunga misol bo'ladi. Endi yasaladigan buyum ko'p. Xohlasangiz o'sha boshqa buyumlarni detallarini siz alohida o'sha lobzik arrada ishlov berish yo'li bilan naqshlar o'yib, tayyorlab olib, keyin birlashtirsangiz bo'ladi. Demak, avval arra turlari bilan tanishib olamiz. Quyidagi rasmda burç arrası, bunisi mesela dast arra, bu gul arra deb ataladi, chaspaka arra bor bu yerda va burç arralar bor. Arralarning qismlari haqida bu yerda arrani palatno qismi deyiladi. Bu yerda har birini arrani tishlari bor, palatno qismi bor, ya'ni tig' deb aytiladi. Quloqcha, dasta qism, masalan yoy arrani oladigan bo'lsak, dasta qism, kerigi, taranglovchi ip, taranglovchi cho'p qismlardan iborat. Ya'ni asosan arralarimizda murakkab qismlar yo'q, faqatgina mana shu yoy arramizda yoki burch arra ham deb aytiladi. Boshqa qismlari bor. Bunda palatno, masalan dasta arrada tishlari, arra tishlari va dasta qismdan iborat soddagina. Bugungi mavzumizda asosan ish aralash yo'li bilan bajarilganligi uchun arra turlari, aralash qoidalari haqida ham ozgina to'xtalib o'tib ketamiz. Demak, yog'och materiallardan buyumlarni tayyorlashda yog'ochni turli yo'nalishlarda qirqish ishlarini bajarish kerak bo'ladi. Bunda yog'ochni kundalang yo'nalishi bo'yicha bir xil o'sha qiyalikda ham turli egri chiziq bo'yicha qirqiladi. Bu ishlar asosan har turli arra yordamida bajariladi. Demak, qirquvchi arra yog'ochni ko'ndalang qirqish uchun ishlatiladi. Ya'ni yog'och tolalariga biz ko'ndalang yo'nalishda qirquvchi arrani ishlatamiz. Ularni tishlari teng yonli uchburchak shaklida bo'ladi, ya'ni 60 gradus atrofida bo'ladi. 60 gradus ikki tarafi. Demak, ular
arra tanasını davomidan o'tkir, demak uchlari tashqariga tik yo'nalishlarda chiqariladi. Tiluvchi arralar yog'ochni bo'ylamasiga, ya'ni yog'och tolasi yo'nalishi bo'yicha tilish uchun ishlatiladi. Ularni tish o'tkir burchakli bo'ladi, ya'ni qaysidir burchakka yotgan bo'ladi. Asosan 85 gradusdan 95 gradus atrofida burchakka ega. Ular ara tanasi davomida ular ara tanasi davomida demak tashqarida tik yo'naltirilgan bir burchak shaklida chiqariladi. Bizlar buni agar g'olalarni kesadigan bo'lsak 45 gradus burchak ostida kesib turamiz. Yupqa fanerlarni kesadigan bo'lsak 15 gradus burchak ostida kesamiz. Mana gul arrablar esa aylana va yoylarni kesib turamiz. Chaspaka arra yordamida qalin bo'lgan zagatovkalarni kesib turamiz. Lobzik arrasida albatta asosan mayda gulli ishlar bajariladi. Lobzik arralarni ishga sozlash va moslash moslamalari ko'rsatilgan bu yerda. Albatta lobzik arrasini maxsus yog'och andazaga kiritib olib ishlatsak, ish anchagina oson bajariladi. Ishni bajarish davomida bu yerda ko'rsatilyapti. Agar biz ichkaridan aylanani kesib olmoqchi bo'lsak, avval parmalab ichkaridan aylanani ichiga biz lobzik arrasini o'rnatib olamiz ramkaga. Agar tashqaridan bo'ladigan bo'lsa, mana o'sha chekka qismidan, eng chekkaga yaqin bo'lgan aylanani qismidan boshlab aralash ishlari soat strelkasiga teskari yo'nalishda amalga oshiriladi. Demak, bu rasmda biz fanerga gul solish naqshlarini ko'rib turibmiz. Demak, agar naqshni ishlaydigan bo'lsak, 180 mm qilib biz rejalab olamiz va naqsh asosiga qoladigan qismi 70 mm qilib qoldiramiz va o'sha joyga naqshni rejalaymiz. Keyingi naqshimiz 190 millimetrga olingan. Bu naqsh ancha murakkabroq avvalgisidan. 156 millimetrga uni asosiy qismi joylashtiriladi va 32 millimetrda borib naqsh elementi tugallanadi. Demak, ushbu naqshni mashq qilib ko'ramiz. Demak, topshiriq bo'ladi. Bizga avval soddaroq qismlarni qirqib olish ishlarni bajarishimiz kerak. Mana shu topshiriqlarni bajargandan so'ng murakkabroq bir naqsh elementlarini bemalol qirqa oladigan ko'nikmaga ega bo'lamiz. Demak, faneraga lobzik arra yordamida naqsh ishlash yo'li bilan rasm, surat qo'yadigan ramka tayyorlash mumkin. Albatta. Bundan tashqari kichik tokcha tayyorlash mumkin. Mana shu detallarni birlashtirib biz dekorativ tokcha tayyorlaymiz. Buni hozir birgalikda video rolikda ko'ramiz.
Hurmatli talabalar, shuning bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.